Alo. Alo, qizim. Assalomu alaykum. Voy, bormisan, qizim? Onam boram demaysan-a, hech onangdan xabar olmaysan-a. Kechirasiz, lekin Voy, ovozingga nima qildi? Voy, qizim, ey, xafa bo'lganim yo'q. Hazillashib urishaman-da. Tushunaman, ro'zg'or, bola chaqadan ortmaysan, o'zing bilan o'zing ovorasan. Shuning uchun o'zim boryapman uyingga, qizim. San yaxshi ko'rgan shirinlikni oldim. Mazza qilib ona bola choy ichamiz. Issiqqina choy qo'yib qo'ygin. Nima deysan, a, qizim? Yaxshiki, lekin A? adashib tushdingiz manimcha. Adashdim? Chunki onamlarni o'tga elib berib qo'yganmiz. Voy, uzr, ming bor uzr. Voy, o'zim ham g'alati bo'lib qoldim. Yo'q, hammasi joyida. Ovozingiz biram onamnikiga o'xsharkan. Meni ham onam hayot bo'lganlarida ulardan har kun xabar olgan bo'lardim. Hozir ovozingizni eshitib, biram yomon bo'ldim. Qizim, boshingiz toshdan bo'lsin. Onalar hech qachon bolalardan xafa bo'lmaydi. Sizni onangiz ham tushungan bo'lardi. Unaqa demang, bolam. Qarang, hozir oldingizga boraman. Birga gaplashib o'tiramiz, a? Axir bolani begonasi bo'ladimi? Nima dedingiz? Yaxshi bo'lardi. Hozir sizga manzil tashlayman. Kelasiz, a? Biram onamga o'xsharkan ovozingiz. Boraveraymi, qizim? Kutaman. Bo'ldi, qizim, albatta boraman. Bugun ay chiqdi horg'in onajon.